Assalomu alaykum. Partiya faoliyatiga oid top xabarlar bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonun loyihasi umumxalq muhokamasining muddati joriy yilning 1-avgustiga qadar uzaytirildi. Mazkur jarayonlarda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi keng jamoatchilik vakillari ishtirokida targ'ibot tadbirlarini davom ettirmoqda. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti bilan hamkorlikda yangi O'zbekistonning huquqiy poydevori mustahkamlanmoqda mavzuida davra suhbati tashkil etildi. Ushbu davra suhbatida Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zLD fraksiyasi deputatlari, partiya vakillari hamda O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti xodimlari va kursantlari ishtirok etdi. Qayd etilishicha, konstitutsiyaviy qonun loyihasi taklif etilayotgan o'zgartish va qo'shimchalar bosh qonunimizning 60 dan ortiq moddasini qamrab olmoqda. Shu kunga qadar konstitutsiyaviy komissiyaga asosiy qonunimizga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha aholimizdan 10 mingdan ortiq takliflar kelib tushgan. O'z navbatida O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti vakillari ham qonun loyihasiga jamoaviy tarzda o'z takliflarini bildirishdi. Jamoat xavfsizligi universiteti yetakchi professor o'qituvchilari tomonidan konstitutsiyaning barcha moddalari bo'yicha xorijiy tajribalarni keng miqyosda o'rgangan holda jamoaviy takliflar asosida konstitutsiya loyihasiga o'zimizni takliflarimizni berganmiz. Takliflarimizni asosini O'zbekistonni o'sha O'zbekistonda amalga oshirilayotgan ijtimoiy islohotlarning huquqiy mezonlari, mexanizmlarini takomillashtirish tashkil etadi. Bu borada oila huquqi, ekologik huquq, gender tengligi hamda ta'lim olish bilan bog'liq bir qator takliflarimiz o'zini bir bevosita asosini topgan holda konstitutsiyadagi takliflardan o'rin egallashga olib keldi. Yana bir muhim takliflardan biri bu yashash huquqi bilan bog'liq bo'lib, o'sha sud huquq munosabatlariga oid bo'lgan takliflar tashkil etadi. Xususan, biz ham boshqa bir qator yurtdoshlarimiz singari o'lim jazosini taqiqlash va uni O'zbekiston konstitutsiyasida, ya'ni asosiy qonunimizda mustahkamlab qo'yishni asosiy takliflarimizdan biri sifatida berganmiz. Mavzuni davom ettiramiz. O'zLD Samarqand viloyat kengashi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamda Samarqand iqtisodiyot va servis instituti bilan hamkorlikda yoshlar ishtirokida konstitutsiya bilimdoni intellektual musobaqasi o'tkazildi. Qiziqarli va bahslarga boy bo'lgan jarayonlar boshlandi. Musobaqada 10 dan ortiq jamoalar o'zaro bellashib, unda yoshlar o'z intellektual qobiliyatlarini namoyon qilishdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mazkur tanlovdan ko'zlangan maqsad bosh qomusimizning mazmun mohiyatini keng targ'ib etish orqali yoshlarning siyosiy huquqiy bilimini oshirish, ijtimoiy siyosiy jarayonlarda ularning faol ishtirokini ta'minlashdan iborat. Bu kabi musobaqalarni doimiy ravishda tashkil etish ham ko'zda tutilgan. Savollarimiz asosiy o'sha konstitutsiyamizga oid, ya'ni huquqiy bilimlarga asoslangan. Muntazam ravishda bunday musobaqalar o'tkazilib kelmoqda. Zakovat turnirida ham bizni ustimizning Galaktikus jamoasi birinchi o'rinda qo'lga kiritib 5 million so'mlik sertifikatni qo'lga kiritdi va o'tgan yilgi musobaqada ham Toshkent yo'llanmasimiz jamoamiz qo'lga kiritgandi. O'zaro bahslarga boy o'tgan konstitutsiya bilimdoni intellektual musobaqasi yakunida g'oliblikni qo'lga kiritgan hamda faol ishtirok etgan jamoalarga diplom, tashakkurnoma va partiyaning esdalik sovg'alari topshirildi. Davlat organlari va boshqa tashkilotlar faoliyatida, shu jumladan qadrlar siyosatini yuritishda, xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonunchilik talablariga rioya etilishi holatlarini o'rganish masalasi, xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga qo'shimcha sifatida kiritilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zLD fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida qizg'in muhokamaga sabab bo'lgan xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuniga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Qonun loyihasida gender audit, uning vazifalari, uni o'tkazish tartibi kabi bir qator normalar maxsus moddalarda mustahkamlab qo'yilmoqda. 802 moddada birinchi qismida aytilyapti, juda ham tushunarsiz holat yozilyapti bu yerda. Gender audit O'zbekiston Kasaba Uyushmalari Federatsiyasi tomonidan har 3 yilda tasdiqlangan reja asosida davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan mehnat qonunchiligiga rioya etilishi ustidan davlat nazoratini olib borish doirasida o'tkaziladi deyilyapti. Bu men tushunmadim, u davlat nazoratini kasaba uyushmaga beryapmizmi biz hozir yo davlat tashkilotlari va boshqa tashkilotlarga beryapmizmi? Bu tushunarsiz qolgan. Agar davlat nazoratini kasaba uyushmalari federatsiyasiga beradigan bo'lsak, bu qanchalik to'g'ri? U
nodavlat tashkiloti sifatida davlat nazoratini olib bora oladi. Xalqaro tajribalarni o'rganib chiqdik va shuning uchun ham u yerda hammasi bu kasaba uyushmaga yuklatilgan. Lekin kasaba uyushmani albatta bilamiz, qandoyim buni hukumat bilan ular albatta birgalikda faoliyat olib boradi. Hukumat bilan shartnoma imzolanadi. Baribir kasaba uyushma hukumat buyurtmalarini bajaradi. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Yana bu xalqaro mehnat tashkilotlarida bugun raundni o'tkazish bo'yicha shunaqangi bir neytral tashkilotni, nodavlat tashkilotni bo'lishi bu maqbul deb topiladi va shuni shunaqa organlarga topshirilishiga ko'rsatmalar beriladi. Biz mana shunga asosan kasaba uyushmalari bu faoliyatni olib borishi muvofiq deb topdik va shu narsani kiritdik. Qonun loyihasi 33 ta rozi, bitta betaraf, bitta qarshi ovoz bilan birinchi o'qishda konseptual jihatdan ma'qullandi. Shuningdek, yig'ilishda davlatimiz rahbarining 2022 yil 7 martdagi farmoni ilovasidagi 2022-2026 yillarda xotin-qizlarning mamlakat iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy hayotining barcha jabhalarida faolligini oshirish bo'yicha milliy dasturni 2022-2023 yillarda amalga oshirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar rejasining 31 bandi ijrosi bo'yicha amalga oshirilgan ishlarga ham to'xtalib o'tdi. Tegishli vazirliklarga yuborish uchun deputatlarning xotin-qizlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash borasidagi takliflari qabul qilindi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling. Kelasi haftada yangi va yaxshi xabarlar bilan ko'rishguncha.